Canon bo'laman deb hammani kuydirasan, ya kuyganmi faqir. Qo'lim qaltirab tangani tushirib yuboraman, kim birinchi olsa, o'sha o'yinni boshlaydi. E aka, 5 mingtalik pulingiz tushib qoldi. Oling aka. Aka, tanga devdingiz-ku. Abbos! Abbos! Qanaqa Abbos? Bu yerda O'zbekiston o'ynamayapti. Men Ronaldoman axir. Eh, kayfiyatim tushib ketdi. Menga qara, qo'ylarga suv berdingmi? I, esimdan chiqibdi. E, Ronaldo, anoni chaqirib yubor. Kimni aka? Ana bolanimi? A, o'shani almashtiringlar, qo'ylarga suv berib kelsin. Ronaldo, nima bo'ldi? Iching qotdimi? Клизма qilamiz, ichi qotibdi. Hammani oldida клизма qilsa, ya, voy sharmanda. Aylantirib qo'y yog'idan surib qo'ysa, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Orqasiga ham qo'y yog'i surtinglar. Da, orqasiga. Obbo, noto'g'ri gapirib qo'ydim. Orqasiga qanday yog' surtadi? Uzr, kechiringlar. Futbol qachon o'ynaymiz? Banisi bo'lib ketdi-ku. Obbo, meni ham ichim og'riyapti. Tezroq ketishim kerak. O, senga nima qildi, ayt. Aka, men ulgurmay qoldim, ichim og'rigandi. Da, tushunarli. O'yindan tashqari holat. Ronaldo nos chakib olibdi, ehtiyot bo'l. Aka, nosimni shu yerga tupurib ol, iltimos. Ey, jinnimisan, qo'yib yubor. Короче, to'pni olib xohlagan joylaringga qarab tepinglar, bo'ptimi? O'zlaringni ворота laringga ham gol uringlar, bo'ptimi?